Onajon, shu yoshga kirib bitta ham palto kiymabsiz ey. O'sha sarpaga qo'yilgan paltoni kiydingiz, bu yog'iga o'zingizga hech narsa olmabsiz. Yoqqanini shuni skrinshot qilib olingda. O'g'lim, mana shundan olib bersangiz, duo qilib qo'yasiz, o'rni to'lib ketadi hali. Onani ko'ni bolada, bolani ko'ni dalada bo'ladi. Sal to'laroq bo'lsangiz, ixchamroq ko'rinmoqchi bo'lsangiz, baribir qora olganingiz yaxshi. Bu safargi обзор imiz asosan onalarimiz uchun bo'pti. Lamadan ham kelibdi. Xuddi shu fasonda итальянский lama. Detallari ham juda chiroyli. Oldi taqilganda knopkalari ko'rinmaydi. Скромный variant xohlaganlar uchun lamalardan bu fasonda ham kelibdi. Bu videoda ham sizlar uchun sovg'a va'da qilmoqchimiz. Sharti faqat bitta bo'ladi. Mana shu videoni istoriyada repost qilib, repost qilganinglarni skrinshotini bizga tashlab qo'ysanglar, skrinshot tashlaganlar orasida g'oliblarni aniqlab olamiz. O'yinlarimizda kimlar yutayotganini ko'rmoqchi bo'lsanglar, прямой efirga kiringlar. Asosan shu kechki payt qilyapmiz, soat 8 lar atrofida. Shuba profilda bir safar, bir safar palto profilda, ikkala profilimizga ham подписка tashlab qo'ying. Yosh kattalar uchun yelkasi втяжной bo'lganlardan ham olib keltiringlar deyishgan edi. Oldingi partiyada ham oldik, bu partiyada ham bor. Yoshlarimda ham kiyishsa bo'ladi. Hammaga ketaveradi. Rangini ko'ringlar, mahagon. Juda chiroyli. Bu hozirgi ko'rsatilayotgan hamma tovarlarimizni toza итальянский material. Har bitta videoda ham aytib o'tmaymiz, ko'pchilik bilishadi, qanaqa sifatda sotamiz, qayerdan olib keltirilgan tovarlar sotamiz. Tikuvi Turkiya bo'ladi, materiali toza итальянский. Sertifikatlari ham bor. Yosh kattalar yaxshi bilishadi lamalarni. Sifatini ham tushunishadi. Yoshlar bo'lsa bunaqa narsadan to'g'risi pul ayashadi. Yosh kattalar sifatni tushunishgani uchun mazza qilib kiyishadi. Lamalar o'zida issiqligini juda zo'r ushlab qoladi. Кожа lari ham natural, yoqalari ham natural, hamma narsasi natural. Qora lamalar baribir boshqacha ko'rinadi, qaranglar. Teksturasi даже норка ga ham o'xshab ketib qoladi. Блеск ini ko'ryapsizlarmi? Oy oxirigacha 40% chegirma e'lon qilganmiz. Xabaringiz bo'lmasa profilimizga kirib ko'ring. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Xudo xolasa подписка bosib qo'ysangiz ham yangiliklar, скидка larimiz bo'lib turadi.